Jumladan Farg'ona viloyati bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan oldindan olingan ma'lumot asosida viloyat davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari xodimlari bilan hamkorlikda pirotexnika vositalarining noqonuniy aylanmasiga qarshi Farg'ona tumanida navbatdagi tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida Chimyon-Qo'qon yo'nalishida harakatlanayotgan fuqaro boshqaruvidagi Cobalt rusumli avtotransport vositasi kuzatuvga olindi va ushbu tuman hududida to'xtatilib, xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Natijada avtomashina saloni va uning yukxonasida xorijda ishlab chiqarilgan hamda bojxona rasmiylashtiruvidan o'tganligini tasdiqlovchi hujjatlari bo'lmagan. Jami 532 dona pirotexnika vositalari borligi aniqlandi. Hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida umumiy qiymati 94 million so'mga yaqin to'rt turdagi pirotexnika vositalarining noqonuniy olib kirilishiga chek qo'yildi. Mazkur holat yuzasidan bojxona organlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.